Assalomu alaykum. Mening ismim Madiyor, arab tili o'qituvchisiman. Darslarimizni davom etamiz. Ushbu darsimiz mavzusi 5-bob fe'li. Fe'llarning 5-bobi 2-bob fe'li oldiga ta qo'shimchasini qo'shish bilan hosil qilinadi. Masalan, tafa'ala. Misol keltiramiz. Takallama. O'zi kallama, kallamadan takallama. Ma'nosi gaplashmoq. Xarraja, xarrajadan taxarraja. Bu tugatmoq degani. 5-bob fe'li o'tgan zamonda quyidagicha tuzilanadi. Tafa'altu, tafa'alta, tafa'alti, tafa'ala, tafa'alat. Tafa'altuma, tafa'altuma, tafa'ala, tafa'alata. Tafa'alna, tafa'altum, tafa'altunna, tafa'alu, tafa'alna. Mana bu 5-bob fe'lining o'tgan zamonda tuzlanishi. Misol uchun mana takallamna. Ular gaplashdilar. Muannas jinsiga nisbatan. Keyingisi taxarrajtum. Sizlar tugatdingiz. Ya'ni universitetni tugatish ma'nosida keladi ko'proq taxarraja. Muzakkar jinsida kelyapti. Endi 5-bob fe'lining hozirgi kelasi zamonda tuzlanishini ko'ramiz. U hozirgi kelasi zamonda, ya'ni mudoriada quyidagicha tuzlanadi. Atafa'alu, tatafa'alu, tatafa'alina, yatafa'alu, tatafa'alu. Tatafa'alani, tatafa'alani, yatafa'alani, tatafa'alani. Natafa'alu, tatafa'aluna, tatafa'alna, yatafa'aluna, yatafa'alna. Tushunarlimi? Mana bu 5-bob fe'lining mudoriada tuzlanishi. Davom etamiz. Masalan, sen gaplashasan. Tatakallamina. Biz tugatamiz. Natakharraju. 5-bob fe'lining majhul nisbati o'tgan zamonda, ya'ni modida quyidagicha tuzlanadi. Qarang. Tufu'altu, tufu'alta, tufu'alti, tufu'ala, tufu'alat. Tufu'altuma, tufu'altuma, tufu'ala, tufu'alata. Tufu'alna, tufu'altum, tufu'altunna, tufu'alu, tufu'alna. Bu 5-bob fe'lining majhul nisbatda o'tgan zamonda tuzlanishi. Ozgina talaffuzga murakkabroq, lekin ayni shu fe'llarning tuzlanishi sizning talaffuzingizni tez rivojlantirib boradi. Tilingizni arab tiliga moslashtirib beradi. Ya'ni ko'p mashq qilib butun o'sha og'iz bo'shlig'i, ya'ni ovoz apparati yaxshi shakllanadi. Davom etamiz. Masalan, tuqubbilna, biz qabul qilindik degani. Endi xuddi shu bobning majhul nisbatini mudoriada, ya'ni hozirgi kelasi zamonda tuzlanishini ko'ramiz. Mana utafa'alu, tutafa'alu, tutafa'alina, yutafa'alu, tutafa'alu. Tutafa'alani, tutafa'alani, yutafa'alani, tutafa'alani. Nutafa'alu, tutafa'aluna, tutafa'alna, yutafa'aluna, yutafa'alna. Mana birlikda, ikkilikda va ko'plikda biz 5-bob fe'lining majhul nisbatda mudoriada tuzlanishini ko'rdik. Masalan, yutaqabbalna, bu ular qabul qilindilar, ya'ni muannas jinsiga nisbatan. 5-bob fe'li quyidagi ma'nolarni bildiradi. Xush, biz o'zi 5-bob fe'li haqida gaplashyapmiz. Uni oldiga 2-bob fe'lini oldiga ta'ni qo'shish orqali yasaymiz dedik. Xush, undan qanday ma'nolar kelib chiqadi? Endi uni ko'ramiz. Birinchisi 2-bob fe'lidan hosil bo'ladi va 2-bob fe'lining o'zlikda
majhul nisbati ma'nosini ifodalaydi. Masalan, allama o'rgatmoq. Siz o'rgatasiz. Ta'allama o'zingiz o'rganasiz. Tushunyapsizmi? Allama o'rgatmoq, ta'allama o'zi o'rganmoq. Nazzama tashkil etmoq, tanazzama tashkil bo'lmoq, o'zi tashkil bo'ldi endi. Endi bu yerda tashkil bo'lmoq o'zi tashkil bo'ldi shu narsani. Yoki kimdir tomonidan. Ba'zan birinchi bob fe'lidan hosil bo'ladi va birinchi bob fe'li ma'nosini o'zida mujassamlashtirishga harakat qilish, urinish ma'nosini ifodalaydi. Endi qarang, masalan, jamula u chiroyli bo'lmoq. Atajammala bo'lsa, chiroyli bo'lishga urinmoq, o'zini chiroyli qilib ko'rsatishga harakat qilmoq, pardoz qilmoq degan ma'noni bildiradi. Mana tajammala bu shpaklyovka surmoq degan ma'nolarni anglatar ekan. Tushunarlimi? Davom etamiz. Uchinchi ma'no u yoki bu iborani talaffuz qilish ma'nosini bildiradi. Masalan, tashahhada. Tashahhada la ilaha illalloh Muhammadun rasululloh iborasini talaffuz qilmoq degani. Umumiy holatda mana tashahhada so'zi mana shu butun boshli iborani talaffuz qilmoq ma'nosini bildiradi. Demak, tashahhadtu desak, men mana shu kalimani aytdim degan ma'noni anglatar ekan. Tushunyapsizmi? Xo'sh. Keyingisi, 5-bobdagi ayrim fe'llarning ma'nosini yuqoridagilar asosida sharhlab bo'lmaydi. O'zi bu fe'llarni ham mana 3 xil ma'no aytib chiqdik sizga, hammasini o'zidan kelib chiqib to'g'ridan-to'g'ri olib bo'lmaydi. Endi mazmunga qarab umumiylashtirilgan qoidalar bular. Shunday bo'lsa-da, ularning ma'nosini bilish uchun lug'atga murojaat etish kerak bo'ladi. Eng yaxshisi shu yoki bo'lmasam juda ham katta muloqot jarayonlarini boshdan kechirish kerak. Ya'ni siz real hayotda ular bilan yashashingiz kerak yoki juda ham ko'p matnlarni tarjima qilishingiz kerak, tilni yaxshilab o'rganib olish kerak. Shu jihatdan 5-bob fe'lining shu mazmuniga qarab xohlagan so'zingizni